Oddiygina turp xotirani charxlashini, kamqonlikda davo bo'lishini, darmonsizlikni oldini olishini, hattoki sochni qalinlashtirishini. Bundan tashqari tanangizga kaliy, kalsiy, magniy vitaminlarini yetkazib beruvchi mahsulotlardan biri ekanligini bilardingiz? Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan oddiygina turpdan juda ham mazali noodatiy salat tayyorlaymiz. Bismillah deb ishimizni turpimizni po'stini tozalashdan boshlaymiz. Tozalab olgan turpimizni qirg'ichdan chiqarib, tuz sepib aralashtirib olib qo'yamiz. Tuz turpning ham tahirligini oladi, ham suvini chiqarib beradi. Tovaga zaytun yog'i solib, barakib to'g'ralgan bir dona piyozni yaxshilab qovuramiz. Piyozimiz tilla rangga kirganda qizil bulg'or qalampirni mayda somoncha shaklda to'g'rab ustdan solib, piyozga tuz sepishni unutmang. Oxirida qirg'ichdan chiqarilgan sabzimizni solib, aralashtirib, gazligini o'chirib 5 daqiqaga qopqog'ini yopib qo'yamiz. Suvi ajralgan turpimizni suvini to'kib, qovurib olgan masalliqlarni ustidan solib aralashtirib, yarimta limon suvi va 2 dona chesnokni qirg'ichdan chiqarib solib, yaxshilab aralashtirib, biroz sovitib keyin iste'mol qilsangiz juda ham mazali. Palov xonto'ra bilan iste'mol qilsangiz bormi? Bay. Ko'zingizni yayratsin, ishtahangizning